Alaykum aziz obunachilar, hurmatli xalqimiz. Bugun sizlar bilan yaqindagina qo'ygan postimizda, ya'ni kontentimizda 2x3 ning обзор ini ko'rib o'tamiz. Ya'ni bizlar Xudoga shukr, Allohga shukr, oyma-oy emas, kundan kun keng klientlarimiz ko'payyapti, chunki xalqimiz bilishyapti, Qorasuvda Eko gilam bazada haqiqatdan ham narxlar arzonligini va xalqimiz uchun ajoyib aksiyalar, imkoniyatlar yaratilayotganini ko'ryapmiz. Ko'ryapti hamma. Endi 2x3 mana sintetika gilamimiz 350 ming, 330 ming so'mgacha sotilgan, lekin bizda buning narxi ham 320 ming so'm. Endi sizga 2x3ni polyester ipli hameleon high-tech variantini ko'rsatamiz. Bu ham 320 ming so'm. Bu gilamimiz ham 320 ming so'm. Bizda ko'plab aksiyalar bor. 180 ming so'mdan sotayotganlarimizni ham 130 ming so'mdan sotyapmiz kvadrat metrini. Shuning uchun 2x3 gilamlarimizda alohida kontent qilib chiqaryapmiz. Bemalol kelaverasizlar. Eko gilam bazaga. Qorasuv mebelchilar shaharchasi Eko gilam baza. Galabatir mahallasida 200 metr kirganda.